Bismillahirrahmanirrahim. İmam Buxoriy rahimehullohning Al-Adabul Mufrad nomli hadis kitobining davomi. 118 bab. Babul xuruji ilal mabqalati va hamli shay'i ala atiqihi ila ahlihi bizzabil. Piyoz teriydigan tizliqqa chiqish va zabil bilan, ya'ni xo'rma shoxlaridan to'qilgan savatda bir narsa ko'tarib, uni yelkasiga qo'yib, oilasiga shunday ko'tarib berish. 234 hadis. Amr ibn Abi Qurra al-Kindi'den rivoyat qilindiki, u mundaq deydi. Dadam Salman radhiyallohu anhuga o'zining singlisini to'g'riladi, ya'ni singlimni olsang dedi. Lekin u unamay, uninki Buqayra deb atiladigan bir cho'risini oldi, nikoh oldi. Ya'ni Salman radhiyallohu anhu Abu Qurra al-Kindi'ninki bir cho'risini nikohiga oldi, singlisini olmasdan, balki cho'risini nikohiga oldi. فبلغ أبا قرة أنه كان بين حذيفة وسلمان شيء. Abu Qurraga Huzayfa radhiyallohu anhu bilan Salman radhiyallohu anhu o'tirisida azroq gap so'z bo'lib qolganligini, ko'ngilsizlik bo'lib qolganligi yetdi. Shuning bilan uni izlab keldi. Fa ukhbira annahu fi mabqalatin lahu fatawajjaha ilayhi. Uningki bir piyoz teriydigan etizliq ekanligi xabar qilingandan keyin u tarafga qarab yurib ketdi va uni uchrashdi. Va ma'ahu zabilun fihi baqlun, bir savat bas va ichida piyoz va shuvallat uchratdi. Qad adkhala asahu fi urwati zabil. Asni bir tayiqini ashu savatninki tutquchidan o'tkazib, o tayoqni yelkasiga qo'yib olgan. Ashalat ekan. Faqala ya Aba Abdullah ma kana baynaka va bayna Huzayfa, sen bilan Huzayfaning o'tirisi nemish bo'ldi dedi. O shunda deydi, Salman munda dedi. Va kanal insanu ajula, inson degan nihoyat aldiroqsan, shunda yaratilgan. U ikkisi yurib ketdi, hatto mengib shu Salman radhiyallohu anhuning o'ylisiga yetib keldi. Salman o'yliga kirib, assalomu alaykum dedi. Ani Abu Qurraga ijozat berdi kirishga. U kirdi. Naq kirib qarasa, eshikning yeniga bir plastik bir narsa silingan ekan. Uningki bosh tarafida bir necha parcha kesak bor ekan va yana egar bor ekan. At yoki eshikning ustiga nima qilgan egar bor ekan. Ondan uningga Salman radhiyallohu anhu ijlis ala firashi mawlatika allati tamahhada li nafsiha dedi. Ya'ni senki ilgirki cho'rang dediki, o'zi uchun tayyorlagan bu ko'pning ustida o'ltag'in. Yani shunda oddiy sodda. Buni deyish orqali o'zining ayni vaqtda nimishqa uningki singlisini olmay, cho'risini olganligininki sababini xuddi tushuntirayotgandek. Chunki cho'ra shunday jafo mushaqqatlik turmushga chidab ko'nganligi uchun uni to'y qilsa, uning turmushi shunday jafoliq bo'lganligi uchun kunalaydi. Agar singlisini olsa, uningki jafo mushaqqatlik turmushiga ko'namasligi, sabr qilmasligi mumkin. Shuning uchun o'zining ayni vaqtda singlisini olishni rad qilganlik sababini tushuntiryotdi. Yani şunu işaret kıvatıdı. Summa ansha'a yuhaddithuhu faqala. Anan onunğa gap qilishga başladı ve mundaq dedi. Huzayfa ba'zi narsalarni deydi. Rasululloh sallallohu alayhi ve sellem nayati açıqlangan vaqtida deb sağan gaplarni boshqalarga hadis deb so'zlab beradi. Yani Rasululloh sallallohu alayhi ve sellem ba'zi qavm açıqlab ketganda açıqlagan holatda degan so'zlarni so'zlab beradi-da. Fa utiya fa us'alu anha, shundan bilan boshqalar mening qishimga kelib bu masala haqida, bu hadis haqida mendan so'raydi. Shundan bilan men Huzayfa o'zing deganni o'zi eng bilgichi deydim. Men bu hadis bo'lmaydi, u bu degandek boshqa bir gaplarni qilib demoqchi. Qavmlarning o'tirsa, kishilarning o'tirsa o'ch adovat bo'lib qilishni yomon ko'ratdim. Ondan men Huzayfa o'ziningki degan gapini o'zi eng yaxshi bilgichi degan gapni degandan keyin kishilar yana Huzayfaning qishiga boratdi. Uning deyiladiki, Salman sening gapingni rostqimi chiqarmaydi ekan, yolg'onqimi chiqarmaydi ekan deb mushundaq deydi. Shuning bilan Huzayfa mening qishimga kelib, "Ey Salman ibn Salman" deydi. Men ya Huzayfa ibn Huzayfa, sen to'xtag'in yoki men sening haqqingda Umar radhiyallohu anhuga Huzayfa radhiyallohu anhu shunday qilyapti. Mush hadisdan so'zladi deb xat yozma deb dedim. Men Huzayfa radhiyallohu anhuni Umar radhiyallohu anhu bilan qo'qalqa vaqtimda meni o'z olim qo'yib qo'ydi. Vaqad qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mundaq degan edi.
Rasululloh sallallohu alayhi va sallam men odam bolasi qandoq bir banda mening ummatimdan men fi g'ayri kunhihi ya'ni o'z joyida bo'lmagan holatda yana shu tillashqa yoki shu la'natga loyiq emas bo'lgan bir holatda achchig'im kelib bir la'nat qilib solgan bo'lsam, la'nat o'qib solgan bo'lsam yoki uni tillab solgan bo'lsam fa aj'aluha alayhi salatan men uning uchun bir duo qildim. Shu tillash yoki la'nat Rasul sallallohu alayhi va sallam ochiqlab qolgan vaqtida shu qavmga yoki shu kishiga nisbatan rahmat bo'lishiga, rahmatga aylanishiga Alloh taologa duo qilma demoqchi. Yana Uzayfa radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ba'zi qavmiga ochiqlab qolgan vaqtida so'zlagan hadisni yoki boshqalarni tillab solgan bo'lsa, yoki ochiqlab qolgan bo'lsa, mush hadislarni boshqalar so'zlagan. Salman radhiyallohu anhu bo'lsa, bu hadislarni so'rab kelgan vaqtida ya rost yoki yolg'on demagan. Buna bo'lishiga sabab boshqalarning o'rtasida o'zaro uch adovat bo'lib qolishdan qo'rqqan. Ama Huzayfa radhiyallohu anhu bu rost hadis tursa payg'ambar sallallohu alayhi va sallam rash shundoq so'zlagan tursa sen nima qilib tasdiqlamaysan? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam rash shundoq degan tursa deb tasdiqlamayotganligiga ochiqlagan. Shuning bilan Umar radhiyallohu anhu daymajumu degan vaqtda to'xtagan. Bu hadisda elingan foydalar sahobalarning o'zaro bir-biridan hadis o'rganganligi, ikkinchidan hadis rivoyat qilgan vaqtida nihoyatda ehtiyot qilish, u hadisni kimlarga so'zlaymiz, kimlarga so'zlamaymiz, qaysi hadisni so'zlaymiz, qandoq chog'i so'zlaymiz, qandoq chog'i so'zlamaymiz, bularga nihoyat diqqat qilishninki lozimligi. Bo'libmi yangidan iymon etgan, yangidan islomga kirgan kishilarga ba'zi hadislarni so'zlab bersak, ular uni tushunib bo'lmay, qabul qilib bo'lmay, ularninki fitnaga tushib qolishiga, bir shaklarga tushib qolishiga sabab bo'lib qoldi. 235-hadis. Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinudiki, u mundaq deydi. Umar radhiyallohu anhu mundaq dedi: "Ukhruju bina ila ardi qawmina." Bizni qavmimizning yerlariga chiqinglar. Ya'ni etizeriqlarni, bog' bo'stonlarni, qo'ykanlarni boqadigan yerlarni ko'rib kelayli deb mundaq dedi. Va biz chiqdik. Men va Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu kishilarning oqida edik. Bir bulut qo'zg'aldida Ubay radhiyallohu anhu Allohumma srif anna azaha. Ey Alloh, bizdan bu bulutninki, bu yomg'irning aziyatini bizdan yiroq qilgin, ketkizib o'tgin dedi. Andan biz ularga uchrashib oldik, ya'ni oqida edik, oldidagilarga yetib oldik. Ularning yuk taqillari, narsa keraklari yo'l bo'lib ketgan edi. Ular bizga yetgan narsaga yetmabdi, ya'ni biz yo'l bo'lib ketibdik, sizlar yo'l bo'lmabsizlar dedi. Men mundaq dedim. U, ya'ni Ubay radhiyallohu anhu Alloh azza va jallaga u yomg'irninki aziyatini bizdan ketkizib o'tish haqida duo qildi dedi. Shundan bilan Umar radhiyallohu anhu mundaq dedi. Ala da'awtum lana ma'akum? Bizga o'zinglar bilan qo'shib birga duo qilsanglar bo'lmamdi dedi. Bu hadisninki isnodi da'if hadis. Ajiz hadis. 119-bob Babul xuruji ila day'a. Ya'ni hozir deb o'tgandek yezi qishloq tarafga chiqish. Bu yer İmam Buxoriy rahimahullohning demoqchi bo'lg'ini mayli xalifa bo'lsin yoki birachon arbab bo'lsin yoki mas'ul rahbar bo'lsin, isl kishilar bo'lsin, shunday yezi qishloqlarga, qo'y kala boqadigan yerga, etizeriq teriydigan yerga, etizlarga chiqish bir nomus qiladigan ish emas, bir odatlik ish demoqchi. 236-hadis. Abu Salamadan rivoyat qilindiki, u mundaq deydi: "Men Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhuning qishiga keldim va kana li sadiqan, u mening do'stim edi. Shuning bilan men unga mundaq dedim: Bizni xo'rmizorlikqa yoki xo'rmiliq beg'inga demoqchi o'xshaydi. An-naxl degan xo'rmi degan gap. Xo'rmizorlikqa yoki xo'rmiliq beg'inga chiqmamsa desam, u chiqdi va alayhi khamisatun lahu, uningki bir ustida yepinchisi bor edi. 237-hadis. Ummu Musadan rivoyat qilinudiki, u mundaq deydi: "Men Ali raziyallohu anhuning mundaq deganligini angladim." Ya da Ali sallallahu alayhi deb kelibdi. Asli Buxoriy rahimahulloh Ali raziyallohu anhu deb yozgan. Sallallahu alayhi degan Ali raziyallohu anhuning oyat tavobatlarini ayt yaxshi ko'rgan kishilar tarafidan ko'chirilish jarayonida shunday ko'chirilib qolgan bo'lishi mumkin. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Abdullah ibn Mas'ud raziyallohu anhuni bir daraxtga yamishib chiqib, o daraxtninki mevasidan olib kelishga buyurdi.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin başka sahabeleri Abdullah radıyallahu anhu'nun paçıqı qarab, onun iki paçığının naydı inçikligidən külüp ketişdi. Hamuşatdi saqayhidən paçığının naydı inçikligidən külüşüp ketişdi. Zanlıq qıp emas, körüplam bək inçik bolğandan keyin, uruq bolğandan keyin külüşüp ketişdi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mundaq dedi. Nemik gülüsler? La ricilun dedilam. Vallahi ve aldıda təkidini bildirdi. Abdullah'nınki paçığı puti meyzan tarazıda Uhud tağıdınmı bəkiraq eğir toxtaydı dedi. Bu meyzan tarazıda eğir toxtaş, yengil toxtaş qandaq iş dese bunu biz bilmeymiz. Buna bir misal alsaq. Mesela biz yer şarida 50 kilo 60 kilo kelgan bolsaq, amma ay şarıga chiqsaq, ay şarının tatış gücü yer şarının tatış gücü qaraganda 6dan 1 kildi. Mesela yer şarida 60 kilo bolsaq, ay şarida 10 kilo chiqimiz. Onunla başqa planetga chiqib qalsaq, balkim 1 tonna kelishimiz mumkin. Eğirligimiz ölçengen vaqtida. Yani tatış gücünün oxşaşmaslığı asasen eğirliklar oxşmaydı. Bu əmdi mavu planetlar yer şaridagi ahvoliga nisbatan. Əmdi cennətdə, axirətdə o dunyoga borganda ishlar qandoq bo'ladi? Bu bizga noma'lum. Eng muhimi, musha hadis kelgandek mezon tarozining borligiga, musha o'lchagan vaqtida Uhud tog'idan eg'ir chiqadiganligiga iymon etishimiz kerak. U kayfiyati qandaydi deb bizning aqlimizga uni seppiqib, voy bizning aqlimizdan o'tmadi ya bu deb bunun ishonmay shak qilib qilsaq bo'lmaydi. Chunki bu so'z Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning og'zidan chiqdi. Buningga jazman iymon keltirishimiz shunday bo'ladi deb e'tiqod qilishimiz kerak. 120-bab. Babul muslimi mar'atu akhihi. Musulmon o'zining qarindishining aynikidir. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, u mundaq deydi. Mu'min qarindishining aynikidir. Agar uning biri ayb ko'rsa, uni o'ngshaydi. Buningdan ikki xil ma'noni tushunsak bo'ladi. Biri mümin kishi o'zining ayıblarini, ortiqchiliklarini bilmoqchi bo'lsa, o'zining atrofidagi mümin qarindoshlariga selishtirish orqali o'zidagi ortiqchilik yoki kamchiliklarni bilib olaydi. Yana birisi, biz aynakka qaragandan keyin o'zimizning satiyalarini ko'ra olamiz. Bu chaqda aynakka ochiqlamaymiz. Shuningdek, bir musulmon qarindishimiz bizning ayib nuqsonlarimizni ko'rsatgan vaqtida uning chiroyli muomala qilib rahmat aytishimiz kerak. 239 hadis Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilingan bo'lib, u mundaq deydi. Al-mu'minu mar'atu akhihi. Mu'min degan mu'min qarindishining aynikidir. Mu'min degan mu'minning qarindishidir. Yakfu alayhi day'atahu. Uning zoya bo'lib ketishidan uni saqlaydi, qo'g'daydi, oldin oladi va uni kaynidan qo'g'daydi, muhofazat qiladi. Ya'ni u zoya bo'lib ketgan qolganda uni o'zalik tashlab qo'ymaydi, uning qo'lidan tutib oladi, yetaklaydi va uni qo'g'daydi, yordam beradi. Bu hadis bilan oldidagi Abu Hurayra radhiyallohu anhu degan so'z o'xshash. Abu Hurayra radhiyallohu anhu al-mu'minu mar'atu akhihi degan so'zi bilan u o'xshash. Chunki Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhisolamni anglagan degan bo'lsa-mu, anglaganligi uchun uni so'zlagan. Chunki sahobalar gizmi o'zining havayavisi bilan Alloh hadis deb so'zlamaydi, payg'ambar alayhisolamni anglaganini so'zlaydi. Albatta marfu hadis bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yuklangan hadis bilan sahoba rivoyat qildi degan mavquf hadisning albatta darsi o'xshamaydi. Shundaqdimi sahobalar payg'ambar alayhisolamni anglaganini so'zlaydi. 240 hadis Mustavrid radhiyallohu anhu rivoyat qilindiki, u payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilib mundaq degan. Kimki bir musulmon sababli bir narsa, bir luqma narsa yesa, Alloh taolo u kishiga shu yegan narsaga o'xshini do'zaxda yegizadi. Kimki bir musulmon kishi sababli kiyim kiysa, kiyimdek bir narsaga erishsa-mu, Alloh taolo Allah azza va jalla jahannamdan shuningdek kaydirdi. Kimki bir musulmon sababidan riya uni tutsa, riya va sum'a uni tutsa, Alloh taolo uni qiyomat kuni riya va sum'a maqomida o'rnida to'g'izib qo'yadi. Bu hadis demakchi bo'lg'ini, bir kishi bir musulmonni dushmanga cheqishtirish orqali, dushmanga pash qilish orqali shu sababli dushmandan bir narsaga erishgan bo'lsa, yeydigan narsa bo'lsin, yoki kiydigan narsa bo'lsin, yoki huquq mansab bo'lsin, Alloh subhanahu va taolo qiyomat kuni buning qilmishlari uchun do'zaxdan
o'rin hazırlab bu kishiga yegan bo'lsa yegizidi, kiygan bo'lsa kiydirdi. Bir o'rin shon sharafga, bir o'ringa erishgan bo'lsa, vazifaga erishgan bo'lsa, qiyomat kunimi shundaq o'rinda tug'izib qo'ydi. Riya o'rnida tug'izib qo'ydi. Şuna her qanday bir kishining bir musulmon qarindishini dushmanga cheqib, shu orqali foyda manfaatga erishmoqchi bo'lishi, uning o'rka olmoqchi bo'lishi bu harom. 121-bob o'yin tomosha va chaqchaqdan durust bo'lmaydiganlarning bobi. Ya'ni bularni tilga olamiz, bular durust bo'lmaydi. Uni boshqa chaqchaqlar, o'yinlar, ba'zi bir kulkilar bo'ladi degan gap. 241 hadis. Abdullah ibn Said'den, o dadisidan va o bovisidan rivoyat qilib mundaq degan. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mundaq deganligini angladim. La ya'khuz ahadukum mata'a sahibihi la'iban va la jaddan. Sizlarning biringlar amrayiningki narsa kerakini o'ynab bo'lsin chaqchaq qilib yoki rostdan bunda elib olmasin. Boshda o'ynab elib olib, keyin bu narsa yo'qolib ketdi ya deb kar bo'lmasa, o kar bo'lmadi deb o'zining qilib olib rost qaynab qoldi. Agar sizlarning biringlar amrayiningki bir tayiqini, asisini, shunchalik bir narsani elib olsa-mu, uni uningga qaytirib bersin. Chunki ba'zi narsalar shu narsaning egasiga nisbatan noyat muhim bo'lishi mumkin. Noyat muhim vaqtda topolmay, jil bo'lib ketishi mumkin. Yaxshi bo'lmaydi. 122-bob Babu dalli alal xayri. Yaxshilikqa boshlab qo'yg'uchi, yetaklab qo'yg'uchi kishining bobi. 242 hadis. Abu Mas'ud al-Ansari radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, u mundaq deydi. Ma'lum bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qishiga kelib mundaq dedi. Inni ubdi abi fahmilni. Jazman meningki yo'lim uzilib qoldi. Ya'ni ulug'im herib haraldin ketdi. Menib uyamga yurtim qaytib olaysam, uning amal bo'lmadi. Sizlar bir uloq baslar, uloq mendirib qo'ysizlar, yordam qilsizlar degandan keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam men topolmayman, menda yo'q, amal yo'q degan palonning qishiga berib baqqin, balkim u senga beralishi mumkin. Yahmiluka degan seni uningga chiqarib qo'yish mumkin deb bevosita tarjima qilsa shunday chiqqan bilan, lekin bu yerda ularga birishi yordam qilishi mumkin deb tushunsak bo'ladi. Heliq kishi Rasul sallallohu alayhi va sallam shu degan kishining qishiga bordi va uni mindirib qo'ydi. Ya'ni ulardan birini berdi. Ondan u kishi payg'ambar alayhisolamning qishiga kelib, uningga bu ahvolni xabar berganda, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam kimki bir yaxshilikni boshlab qo'ysa, yetaklab qo'ysa, yaxshilikning yo'llarini ko'rsatib qo'ysa, uningga shu yaxshilikni qilgan kishiningki ajriga o'xshash ajr bo'ladi dedi. Albatta, yaxshilikni boshlab qo'ygan kishi bilan yaxshilik qilgan kishining ajri o'xshash bo'ladi va yaxshilik qilgan kishining ajridan hech qanday kamlab ketmaydi. 123-bob. Apu qilib etish, boshqalarni o'tib etish, ko'ngildan qat'iy chiqarib etishning bobi. Apu degan apu qilib etish, ya'ni o'ch ilish qodir turib, o'ch olmaslik. Safh degan uningni o'tib ketgan daraja bo'lib, ko'nglidan pak-pakiz chiqarib etish. 243-hadis. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, u mundaq deydi. Bir Yahudi ayol payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga zahar silingan qo'yni ep keldi, ya'ni go'shini ep keldi. Qo'yning go'shiga zahar silib, pishirib ep keldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu go'shtni yedi. Ondan u ayol akeltirildi. Ya'ni bu o'ttirishda ba'zi ishlar bo'ldi, ba'zi sahobalar o'lib ketdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam payg'ambar bo'lganligi uchun bu yerda mo'jiz yuz berib, go'sht payg'ambar alayhisolamga qildi. Menda zahar bor, men zaharlangan go'sht deb o'sha mazmunga qildi. Payg'ambar alayhisolam o'lmadi lekin. Ondan bu ayol akeltirildi payg'ambar alayhisolamning qishiga. Shuning bilan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga biz bu ayolni o'ltirmaymizmi degan vaqtida sahobalar payg'ambar alayhisolam yo'q dedi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu ayolni afu qilib etdi. Chunki bu ayoldan so'rag'an vaqtida birinchisi shumi sabab bo'lishi mumkin. Sening uchun zahar solding deganda, seningki rost yoki yolg'on payg'ambar ekanligingni bilay degan temda shu mazmunda gap qilganlik uchun. Anas radhiyallohu anhu shunday deydi: "Men shu go'shtninki og'riqini Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning tanglaylarida bilatdim." Ya'ni masalan payg'ambar alayhisalom tomoq yeganda yo'tilib,
geli qichishib shunaq bir aram bo'lib qolganini ko'rgan. Anas radhiyallohu anhu payg'ambar alayhisalom kichigini tatib xizmat qilgan, yendan ayrılmagan bu boshqa bu ahvollarni bilatdi. 244-hadis. Vahb ibn Kaysan mundaq deydi: "Men Abdullah ibn Zubayr radhiyallohu anhuning minbar ustida turib mundaq deganligini angladim. Xozil afva, apuni tutqin, apuni ag'in va yaxshilik buyurgin. Nadallardan, bilimsiz kishilardan, jahillardan yuz o'rgin." O mundaq deydi: "Alloh bilan qasamki, bu yerda elishga buyurilgan ish kishilarning axloqidan iborat." Ya'ni sen Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Alloh taolo xitob qilib, kishilarning apun tutqinligini, kishilarni kechirayotgan, ular ko'ngli xalaq qanday narsa akab bergan bo'lsa sadiq uchun nayt az nas bo'lsin qabul qilgan, shundaqla ularning xatoliklarini kechirib ulardan qisos olmagan. Shuning bilan Abdullah ibn Zubayr radhiyallohu anhu debdi: "Alloh bilan qasamki, men ularga suhbat bo'lgan mezgilda suhbat bo'lgan shu jarayonda va ulardan buni olaman. Ya'ni men bu o'xshash o'sha oyatda buyurilgandek ulardan apun olaman. Ya'ni apu qilman, kechirman, qisos olmayman. Ularga osonlashtirib beraman, qiyinlashtirmayman.